Muddatidan oldin talaba bo'lish katta mehnat samarasi. Yurtimizda ta'limga qaratilayotgan e'tibor sabab bilimli yoshlar o'z shijoati tufayli mana shunday muvaffaqiyatga erishib kelishmoqda. Muddatdan oldin talaba bo'lish har bir o'quvchining eng katta orzu maqsadlaridan sanaladi. Bu nafaqat oddiy yutuq, balki uzoq vaqt davomida qilingan mehnat, sabr-toqat va qat'iyatning yorqin natijasidir. Albatta bunga erishish oson emas, chunki u doimiy izlanish, intilish va o'z ustida tinimsiz ishlashni talab qiladi. Ta'limga qaratilgan e'tibor sabab Kogon shahridagi umumta'lim maktablarida ham bunday maqsadni ro'yobga chiqarayotgan o'g'il-qizlar safi kengaymoqda. Hozirgi kunda ta'lim sohasida juda katta islohotlar amalga oshirilmoqda. Xuddi shunday Kogon shahar maktabigacha maktab ta'lim bo'limi ushbu islohotlardan kelib chiqqan holda o'zlariga bir qator yo'nalishlarni belgilab olgan. Xuddi shu yo'nalishlardan o'quvchilarni qiziqishi hamda kasbiy ko'nikmalardan kelib chiqqan holda ularni kasb-hunarga yo'naltirish, ya'ni politexnikum, texnikumlarga yo'naltirish. Ushbu yo'nalishda 9 sinf bitiruvchimiz bo'lib, o'shandan 300 nafarni o'zini qiziqishiga binoan, o'zini xohishiga ko'ra texnikumlarga jalb qildik. Xuddi shunday ikkinchi yo'nalishimiz bular intellektual salohiyati balandroq bo'lgan, oliy ta'limga kirish qiziqishi bo'lgan o'quvchilarni maqsadli oliy ta'lim muassasalariga yo'naltirish. Ushbu yo'nalishda 643 nafar bitiruvchimiz bo'lib, o'shandan 300 nafari o'zining oliy ta'lim muassasasiga kirishni bildirgan hamda xuddi shunday oliy ta'lim muassasalariga muddatdan oldin talaba bo'lishiga erishayotgan o'quvchilarimiz ham talaygina. Hozirgi kunga qadar Kogon shahrida 13 ta o'quvchimiz muddatdan oldin talaba bo'lish imkoniyatiga erishdi. Mart oyigacha bilimlarni baholash markazi tomonidan sertifikatlar berish davom etadi. O'quvchilarimiz xuddi shu sertifikatlarni olish uchun jadal tayyorgarlik ko'rishmoqda. Hududda joylashgan 8-umumiy o'rta ta'lim maktabining jonkuyar pedagoglari ham bugun o'quvchilarni yuksak marralar sari yetaklashyapti. Kogon shahar maktabgacha maktab ta'lim bo'limiga qarashli 8-umumiy ta'lim maktabida hozirgi kunda 1289 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Ularga 90 nafar pedagog ta'lim tarbiya berib kelmoqdalar. O'tgan yilgi natijalarga bir e'tiborni qaratsak, o'tgan yilda oliy ta'limga kirish davlat ta'lim muassasalariga 37,7% o'quvchilarimiz o'qishga kirgan bo'lsa, xususiylar bilan birgalikda 60% o'quvchilarimiz oliygohlarga kirishdi. Hozirgi kecha kunduzda 2 nafar o'quvchim Izbosov Anvar, Ashur va Ruxshonalar muddatdan oldin talaba bo'lish huquqiga ega bo'ldi ular. Ulardan keyin yana o'shaning safdoshlari hozirgi kecha kunduzda o'qib milliy sertifikatlarni olishga harakat qilyapti. Bu ham qandaydir bu ikki o'quvchimizni o'qishga kirgani bularga motivatsiya bo'lib qoldi. Davlatimiz rahbarini yordamlari, ko'maklari desagan bo'ladi bu narsada. Hozirgi kecha kunda 8 nafar o'qituvchi $1000 oshiq oylik olib kelmoqda. Shunday o'qituvchilarimiz borligi sabab bilimli o'quvchilarimiz haqiqatan ko'payib kelmoqda. 11-sinf o'quvchilari Anvar Izbosov va Ruxshona Ashurova. Ular o'z oldilariga qo'ygan orzulari ortidan tinimsiz mehnat qilishmoqda. Natijalar ham shunga munosib albatta. Bitiruvchilarning ko'pchiligi qo'lga kiritish kerak bo'lgan 4 ta fandan milliy hamda xalqaro sertifikatga ega bo'lishdi. Muddatdan oldin talaba bo'lgan o'quvchi o'z tengdoshlaridan bir qadam oldinda bo'ladi. U vaqtni behuda sarflamay aniq maqsad sari harakat qilib, qiyinchiliklardan cho'chimagan holda bilim olishni ustuvor vazifa deb yangi marralar sari intiladi. Sertifikatlar olish, fanlarni chuqur o'zlashtirish, ko'plab test va mashqlarni bajarish. Bularning barchasi katta sabr va mehnat mahsulidir. Biz bolaligimdan diplomat bo'lishni orzu qilganman va shu qo'ygan maqsadimga harakat qilganman. Bora-bora birinchi navbatda tarix fanida mukammal darajada o'rganganman va 2 yil deganda tarix fanidan milliy sertifikatni olganman. Keyinchalik esa ingliz tili faniga qaratdim hamma e'tiborimni va ingliz tili fanidan ham sertifikatni qo'lga kiritdim. Va bundan so'ng ona tili va matematika fanlaridan ham sertifikatni qo'lga kiritdim. Bularni olish uchun ancha mehnat harakat ketdi. Avvalambor o'qishga kirishdan oldin men ko'plab tillarni o'rganmoqchiman, chunki bu mening yo'nalishimda juda ham kerak bo'ladi. Ingliz tilidan tashqari ko'proq xorijiy tillarni o'rganishni maqsad qilganman. Bunday natijaga erishishda ko'pincha xordiqdan voz kechishga, vaqtni to'g'ri taqsimlashga va o'zini tartib-intizomga o'rgatishga to'g'ri keladi. Ba'zan charchoq, ba'zan tushkunlik bo'lishi mumkin, ammo maqsad sari intilgan o'quvchi bu sinovlarni yengib o'tadi. Natijada esa eng yoqimli lahza, talabalik baxtini muddatdan oldin his qilish nasib qiladi. Bu tuyg'u inson qalbida o'ziga ishonchni oshiradi, kelajak sari yanada yuqori marralarni ko'zlashga ruhlantiradi. Eng muhimi, bu yutuq boshqalarga ham ilhom beradi. Ingliz tili faniga qiziqqanman va 8-sinfdan bu fanni jiddiyroq yondashib
Qo'shimcha darslarga borishni boshlaganman. 10-sinf boshida IELTS sertifikatimni qo'lga kiritdim. Shu o'rgangan narsalarimni, bilimlarimni boshqa bolalarga ham ulashib, o'qituvchi bo'lishga qaror qildim. O'shandan keyin ona tili fanini o'rganib, undan ham 100% natija A sertifikatini qo'lga kiritdim. Majburiy fanlarimizdan matematika, tarix va ona tiliga maktabimizdagi ustozlarning yordami bilan qisqa muddatda yaxshi natijalarga erishdim. Har bir natija orqasida intizom va mehnat bo'ladi va ota-onamning doimiy qo'llab-quvvatlashlari va ustozlarimning yordami bilan bu ish men uchun unchalik qiyin jarayon bo'lmadi. Vaqtingizni to'g'ri narsalarga taqsimlab, bemalol natijaga erishish mumkinligini isbotlab keladi. 8-maktabning 2 nafar bitiruvchisi o'z mehnati, intilishi va bilimiga bo'lgan chanqoqligi bilan barchaga o'rnak bo'ldi. Ular 4 ta fan bo'yicha milliy sertifikatlarni muvaffaqiyatli qo'lga kiritib, oliy ta'lim muassasasiga muddatdan oldin talaba bo'lish baxtini tengqurlaridan oldin his qilishdi. Ushbu yutuq tasodif emas. Bu natija ortida uzoq vaqt davomida qilingan mehnat, qat'iyat, tinimsiz izlanish va ustozlar bergan bilimi yotadi. Bunday o'quvchilar safi kengayib borayotgani ustozlarni ham xursand qilmoqda. Ushbu sinf rahbari sifatida shuni ayta olamanki, sinfimizda hali o'quv yilining oxirigacha yana 5-6 nafar o'quvchimiz muddatdan oldin talaba bo'lish niyatida yuribdi. Ularga ham bu yerda omad tilaymiz va albatta millatimiz, vatanimiz kelajagiga ulkan hissa qo'shadigan insonlar bo'lishiga ishonamiz. Shogirdimiz Anvar ham bir necha yillar davomida shahar va viloyat olimpiadalariga qatnashib, sovrinli o'rinlarni egallab keldi. Va ishonamizki, ulardan albatta tariximizdagi buyuk bobolar kabi vatanga hissa qo'shadigan shaxslar bo'lishadi. Bizning sinfimizda bunday o'quvchilar juda ham ko'p, imkoniyatlarimiz yetarli va albatta kelajakda ulardan munosib natijalarni kutib qolamiz. Bitiruvchilar maktab davridayoq o'z oldilariga aniq maqsad qo'yib, har bir fan bo'yicha chuqur tayyorgarlik ko'rishdi. Sertifikat olish jarayonida ular eng asosiysi mashaqqatdan sira cho'chishmadi. 4 ta fan bo'yicha sertifikatga ega bo'lish ularga katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Eng muhimi, ustozlar jamoasi qatori bu ota-onalar uchun ham katta faxr va quvonchli voqeaga aylandi. Bugungi kun men uchun quvonchli va faxrli kun. Ona sifatida farzandimning yutug'idan benihoyat iftixor tuyg'usini his etdim. Shu munosabat bilan ustozlariga chuqur minnatdorchiligimni izhor etmoqchi edim. Bu farzandimning mehnati ortida ustozlarining mashaqqatlari, ota-onasining, oilamizning qo'llab-quvvatlashi turibdi. O'zim ham pedagog sifatida shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, ta'limga qaratilgan e'tibor bu kelajak garovidir. To'ng'ich farzandim Ruxshonaga singillari va ukalari ham uning ortidan ergashishyapti. Uni izlanuvchanligi, kitobga bo'lgan ishtiyoqi albatta singillarini ham e'tiborsiz qoldirmayapti va bu ularga ulkan motivatsiya bo'lyapti. O'zim ingliz tili fani ustozi bo'lganligim bois farzandlarimga ham til o'rganishlarida yordamlashaman va ularning intilishlariga, qiziqishlariga qarab, ularga mos har xil o'yinlar, interaktiv metodlar bilan til o'rganamiz. O'g'lim Anvarning yutuqlarini ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Farzandlarimizning yutug'ini ko'rish bu ona uchun juda ham baxt deb hisoblayman. O'g'lim muddatdan oldin talaba bo'ldi. Bunga erishish oson bo'lmadi. Haqiqatan ham juda ko'p intildi. O'ziga ishonchi kuchli edi Anvarni. Men shu maktab jamoasiga avvalambor rahmat aytaman ustozlarga. U hech qanaqa kursga bormay maktabdan bilim oldi. Darsdan keyin o'qituvchilari bilan yana qo'shimcha to'garaklarga bordi. Men o'ylaymanki, shu natijasini berdi deb. O'zim ham pedagog bo'lganim uchun juda ko'p e'tibor berdim farzandimga, uni o'qishlariga, yurish-turishiga avvalambor oiladan deb o'ylayman. Uni bir vaqtini bo'sh qo'ymadim. Shuni samarasini berdi. Mazkur yutuq boshqa o'quvchilarni ham o'z ortidan ergashtirmoqda. Chunki mehnat va harakat bor joyda albatta natija bo'y ko'rsatadi. Ustozlar o'quvchilarga shunchaki dars beribgina qolmay, ularda maqsad qo'yish, intilish va o'ziga ishonch tuyg'usini shakllantirishdi. Har bir fan bo'yicha chuqur bilim berish bilan birga sertifikat imtihonlariga puxta tayyorlanish yo'llarini ko'rsatishdi. Qo'shimcha mashg'ulotlar, maslahatlar, doimiy nazorat va rag'bat orqali o'quvchilarni ruhlantirib turishdi. Ayniqsa ustozlarning sabr toqati, mehribonligi va talabchanligi o'quvchilarning muvaffaqiyatida muhim omil bo'ldi. Shu sababli 8-maktab bitiruvchilarining bu yutug'ini ustozlar mehnatining samarasi sifatida ham baholash mumkin.